Gece ictimai tarmoqlarda tarqatilgan Koson tuman hokimining o'rinbosari, ya'ni men Ochil Ubaydulla haqida aytilgan fikrlarga izoh bermoqchiman. 2019-yilning noyabr oylarida Mo'jagul mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Gulnoz Bobojaboeva buva kelib menga uy-joy bo'yicha murojaat qildi. Men Bobojaboeva buvaning murojaatini tegishliligicha savollarga javob berdim. Hamda belimdagi gajja meni ushlab qolganligi uchun qaytib kelib, xonamga tushlik vaqti edi, yotgan edim. U kishi yana qaytib kelib menga boya aytilgan savollarni yana qaytadan menga savollarni yo'lladi. Men yana qonuniy tegishliligi savollarga javob berdim. Hamda uy-joy masalalari bo'yicha tuman hokimining o'rinbosari Xolmuminova va Aziza opa shug'ullanishini o'z javobimda ta'kidlab o'tdim. Shu vaqtda meni videoga olganligi e'tibor ham qilmaganman, ko'rmagan ekanman. Shundan so'ng men shifoxonada davolanib chiqdim.